ئايخان روبوت سىنىپى ھەققىدە. ئاپتورى مۇھەممەدئىمىن نۇرىدىن. Өтіп кеткен 2019 жылға қарысам, xeyli yaman emas, naticelik bir yıl boptu. Pəqət Ayxan ma'rifi bilan birga qilgan ishlarni sanasam, 4 quloq balalar jurnali balalar bilan yuz ko'rishdi. 2017 yılı 10 aydan başlap davam qilib kelgan Ayxan ana til maktabining dars xotirasi hisobidagi 32 harfning pasli Söyümlük balalarimga hadiya nomli kitob nashrdan chiqdi. Tilimizni yangidan qezib chiqadigan o'zimizning rangi nomli kitobxonalarga qo'yildi. Mencha bu kitob tilimizni yangi boshdan tushunib Ügünüp çıqıdığanlar üçün intayin bir esil oqışlıq болып hesaplanıdı. Bulardan başqa yana pəxirlənib turub tilga alıdığan ilgirki 2 qatımlıq robot sınıpı və teximi sübətlik, teximi köp balalar tərbiyələnib çıqqan Ayxan robot sınıpı var. Robot hər kiçik balını özüge qiziqtirib, özüge tartib turadigan bir ot bolğanidək bu ot mən çoğ bolğandımı suslaşmağan, yoqımağan edi. 2018 yılının axırlarda şundaq bir robot sınıfı içiş xiyali küçüyüp qalğan bolup, bu fikirni bir qancha yaqin balaga məsləhət selib, ularning qiziqishi bilan robot sınıfları 2019 yıllık qıladigan işlar kun tərtibi qatarda o'rin alğan edi. Şundaq qilib 2019 yılı 6 ayımı keldi. 6 ayının tunji haftisi rozeyetini tügütüpla 4 quloq balalar jurnalining layihasini başlagan bolup, buning layihasi başlangandan tatib nashrdan chiqqıcha bir aydan ko'proq vaqt ketdi. Bu jarayonda Selim Paşa'daki O'quv Uyg'ur maktabida tabiiy fan darslarini o'tayotgan yaqin do'stim doktor Mahmudjon Letip shu yerdagi maktabda tajribaxona qurib, balalarga tabiiy fan darslari o'tib, turli qiziqarli tajribalarni ishlab berdi. Jurnalning 2 soni nashrdan chiqib, bir qancha kundan keyin ularning tabiiy fan tajriba darslarining orqaga ulapla robot darslari boshlandi. Uning orqaga ulapla Hera Uyg'ur maktabi bilan kelishganimizdek Safaköydimi dars boshladik. Shundaq qilib, Selim Paşa'daki O'quv Uyg'ur maktabida 15 o'quvchi tushdan keyinlik sinfda, Hera Uyg'ur maktabida 5 o'quvchi ertaganlik sinfda bo'lib, parallel holda tarbiyalandi. 3 haftadak vaqt ishga arliqda qatrab yurib, balalar bilan xilma-xil modellarni, robotlarni yasadik. 2019 yılı 8 ayının 7 günü Selim Paşa'daki Uyg'ur o'quv maktabida yazlıq ta'tillik sinflarning katta o'qish bitirish faoliyati bo'ldi. Faoliyat xeyli uzun davom qilgan bo'lib, Selim Paşa'daki robot sinfi o'quvchilarimi o'zlarining yasagan robotlarni sahnada tushundirib ko'rgazma qildi. Bu jarayonda men unutib qolmaydigan bir ish bor. Balalarga dastlabki programma tili bilimlarini tunishtirib, rasmiy robot darsiga kirib, 3 kun o'tgandan keyin bir o'quvchim darsdan keyin o'zi yasagan bir mashinani faqat oldi keyniga mangadigan holatda kod yozib, puturib videosini avatibdi. Amaliyotda bu bakla oddiy bo'lsa-mu, biroq darsni yangi boshlab bir qancha kun o'tgan o'quvchiga nisbatan aytganda xeyli yomon emas ish edi. Uning videosini hurmatli olimimiz Erkin Sidiq akamizga yo'lladim. Erkinkam aldirashchiligiga qaramay shundoq samimiylik bilan bir qancha minutlik gap qilibdi. Buni sinfda shu o'quvchining apsini chaqirib anglatib qo'ydim. Balalar shunchalik xo'sh bo'ldi. Balalarning orqada o'ltirgan apsining ko'z yesh qilayotganligi ko'zimga cheliqdi va apam esimga keldi. Kichik vaqtimda apam shundoq edi. Yasagan narsalarimga qarab turadi. Bir narsa yasab ko'rsatsam, zo'qlanib,
uni buni so'raydi. Balısıga özünü beg'ishlagan bu ana apamni eslatdi. Men bu ko'rinishni herkes unutib qolmayman. Bu ikki sinfning darslari Qurban hayitga o'lishib tugidi. Qurban hayit mezgilida aslida o'ylab kelayotgan texmi cho'ng ko'lamlik sinf echish tayyorligini do'stlar bilan birlikda boshlavatdik. Shundaq qilib, shaharlik hukumat bilan uqishib, 25 kishilik kompyuter sinfi hal bo'ldi. ئايخان روبوت سىنىپى degan nomda 2019-yili 23 avgustdan 7 sentyabrgacha 13 kun, bir qancha kun bino taqoq bo'lg'achqa majburiy dam oldik. Dars o'rinlashtirdik. Bu qitimqi dars har birimiz uchun unutilg'isiz bir ish bo'ldi. 48 o'quvchi bir kunning ichida tizimlatib son to'shdi. Бүткіл дәрс жарыянында мәйлі ата-аналарның болсын, мәйлі оқушыларның болсын, қызғынлығы найт yuqori болды. Оқушыларның өйінің yiroq yaqinligiga asosan ertaganlik va tushdan keyinlik qilib ikki guruhga bo'ldik. Yiroqroq, lekin bir mahalladan keladigan o'quvchilarni ota-onalari navbatlashib akilib akatdi. Sinfda hatto ba'zi o'quvchilar darsga kelish uchun berish kelishga 4 soat sarf qiladigan bo'lib, yeshi kichik bo'lganlikdan apisi ashu o'quvchini darsga qatnashtirish uchun quchig'idagi bolasini balalar harvisiga selib, yana bir bolasini qo'lida yetilab, darsga kelib, sirtda saqlab, dars tugaganda yana 2 soat yo'l mengib, uyga qaytish davom qildi. Bizni söyündürdiğen işler nayt köp bulup. Balalar dərsdə maşinlarını yasab, kodini yezib bulup, öyge qaytqanda maşinlarını avaylap, xuddi patnusda qiziq çay kötürgəndə kötürüp mengişi, yoldaki türklərinin diqqətini tartqan bulup, yoldaki avtobusdaki türklərinin balalarını toxtutup, kimlikini, qo'lidagi narsaning nemiligini so'raganda, balalarning ularga faxrlanib turib, javob berganligini o'zimizmi xeyli ko'rdik. Sinfimizda bizni xush qiladigan yana bir ish bo'lsa, robot remontchilik deganga o'xshash ishlar ko'proq o'g'illarga tava deb qarilib kelgan bo'lsa-mu, biroq bu kursimizdagi o'quvchilarning 20% dan ko'pini qizlar tashkil qildi. Bu qizlar 7 yoshdan 13 yoshgacha qizlar bo'lib, o'g'illardan qilishmaydiganligi, hatto ulardan yaxshi qila oladiganligini isbotladi. Sinfimizning ziyoratchilari xeyli ko'p bo'ldi. Balalarga erkinkamning sinfimizga ziyoratga keladiganligini dars boshlangandan uqtirgan bo'lib, balalar 4 ko'z bilan saqlayotdi. Erkinkam shunchavala aldirashchiligi o'zini kutib turayotgan kishilarning ko'pligiga qaramay 9-oyning 2-kuni kech Istanbulga kelibla atisi sinfimizni ziyorat qildi. Bu kursning oxirlashishiga ozli qolgan kunlar bo'lib, erkinkamning sinfga kelishi, ya'ni balalar keladiganini bilsimi, biroq qanday vaqtda kelishini bilmaydi. Balalarni qavatli xushal qilibdi. Balalar erkinkam bilan ayrim rasmga tushish uchun erkinkamni tortib, quchoqlab, suyib degandek hayajonliq minutlarni o'tkazdi. Erkinkam balalarga NASA chaplaqlarini tarqatdi. Erkinkam bilan xeyli burundilla bu sinf haqida aloqalashib kelayotgan bo'lib, kursimizning o'qish bitirish faoliyatiga erkinkam maxsus qatnashib berdigan bo'lgan edi. Erkinkam bu kurs başlanışdan burunla 9-oyning 6-kuni faoliyatimizga qatnashib bera oladiganligini degan bo'lib, bizmi planimizni shu vaqtlarga o'tilgan edik. İstanbulda kuniga orqama-orqa bir qancha yig'in va faoliyatlar o'tkazilgan shu haftalar ba'zilaringlarning esida bo'lsa kerak. Shu mezgillarda doktor Olsi yazıcının şərpiga faoliyatlar bo'ldi. Mərhum Köreş Kösenni xatırlash yig'ini bo'ldi. Uyg'ur akademiyasining yig'inlari bo'ldi. Kishilarning vaqtini tejash uchun yana bir faoliyat bilan kishilarning vaqtini texmo zich
qilivatgimiz kelmedi. Şoňa 6-nji slatki faaliýetimizni bekar qilivatdyk. Ätisimu naýat aldiraş bir gün boldy. Şoňa hemmeýlarning wagtyny tejaş we şundaqla Abduveli Ayıpning bir qancha qetimlik teklibiga binaen Uýgur ýarynyň faaliýetinden burun qilishni oýlaşdyk. Faaliýetge balalar ئايخان robot sınıpy xeti düşürilgen qızıl maykalar bilen naýat rätlik kiyinip kelgen idi. Ular erkenkamning kelishiga ulgurtib, üstelning üstüne özleri öýlerde yasap kelgen her xil maşinalar bilen tizip toldurып etken idi. Buningdan biz özümizmi hayran qaldyk. Balalarga öýlerdimi bir narsa yasap kelishni degan bolsaqmı, buncha vala köp yasap etişini, yani faaliýetden ilgiri nurgun narsalarni bizmi körüp bakmagan edik. Erkenkamning sınıpga kelishi balalarga ajoyib turtki boldy. Oýlamagan edik. Körgezme üstellerimizni Erkenkam bilen birlikde kelgen Şveýtsariýa Swisscom şirketide injener bolup işläwatgan fizika doktory Abdüşkür Abdırışt Efendi, Drexel Universitetinin doktor Rebecca Klause qatarlıklar körüp naýat hoş boldy. Balalar özleri yasagan tosaqdan qaçadigan robot, xilma-xil aýryplan modellary, mexaniklik modellar, özleri kodlap yezip çıkan piano, usul oynayalaydigan robotlar, cisimlarni tutup yötkiyalaydigan mexanik robot qol qatarlıklarni körgezme qildi. Körgezmeden keyin doktor Erkin Sıdık Efendi qatarlıklar balalarga ilham boladigan gaplarni qilib, körgezmeden keyinki ta'siratlarini so'zladi. Uningdan keyin balalarga ئايخان robot kursini tamamlaganlik guvohnomasi tarqitib berildi. Abdulaziz Beştoğraq aka robot kursimizdagi har bir o'quvchiga Erkenkamning Natijilik Uyg'urlar degan kitobini sovg'a qilish bilan ئايخان robot sinfimizning faoliyatini oxirlashtirdik. Asli faoliyat planimizda o'quvchilarimiz naq maydonda kod yezib ko'rsatish, robot parçalarini tushundirish, naq maydonda robot yasash qatorliqlar bor bo'lgan bo'lsa-mu, ko'pchilikning vaqtini o'ylashib, bu qismini amaldan qoldirib etdik. Gerçi bundaq sınıplar başqa millatlarga nisbatan intayin odatdagidek bir ish bo'lgan bo'lsa-mu, biroq bu diasporada yaşavatgan biz Uyg'ur millati uchun texi ancha ko'p yuz berib baxmagan bir ish edi. Darvaqa bu ishlar haqiqatan osonga to'xtamadi. Do'stlar boshdan oxir qo'llab keldi. Abdukerim, Abdurahmon, Abdurazaq, doktor Mahmudjon, Akbar, Faxriddin, Murat, Muyassar qatorliq do'stlar mayli dars jarayonida bo'lsin yoki orqa sap ishlarda bo'lsin hormay ishladi. Ota-onalarmi forma ishidan tortib balalarni shuncha yiroq yerdan navbatlashib opirib akilish ishlarigacha hech qachon voysab baxmadi. Biz bu qitim ko'pning kuchining haqiqatan ko'p bo'ladiganligini yana bir qitim cho'nqur his qildik. Sizlarga bir xo'sh xabar bor. 2013-yili 6-oydan boshlab doktor Mahmudjon bilan mushundaq bir ish ustida o'ylanib kelayotgan bo'lib, 2014-yili tabiiy fan bilimlarini asos qilib, ilm fan to'ri nomida bir to'r bekiti qurilib, Mahmudjonning fizika darslari boshlangan edi. Lekin ayni chog'dagi kuchimizning yetarsizligi tufaylidan vaqtincha to'xtatib qo'yilgan. 2018-yil 12-oyda qayta tartiblanib, 2019-yili 3 qatimliq kursda 70 ga yaqin o'quvchiga robot darslarini asos qilgan holda tunji qatimliq sirtki kengayishni muvaffaqiyatli tamomladik. 2019-yilning oxiridan boshlab guruhimizning nomi Uyg'ur STEM degan nom ostida markazlashgan bo'lib, STEM ma'rifi andisasi bo'yicha kompyuter, robot,
programma tillari, matematika, fizika va boshqa tabiiy fanlarda o'quvchilarni tarbiyalashni nishon qilib, Uyg'ur sistem guruhimiz qurildi. Guruhimiz mustaqil holda kurslarni tashkillashdan boshqa yana qaratmaliq holda har qaysi ana til maktablari, madaniyat markazlari bilan kelishib, Uyg'ur sistem nomi bilan sayyora holda robot darslari berdi. Keling, kichikkina o'zgarish orqali zanjirsimon bir o'zgarishni vujudga chiqaraylik. 2020-yillik qishliq ta'tillik robot kursimiz boshlanish oldida turdi. Tizimlatishga oldirang, soni cheklik. Tor bekitimiz www.uyg'ursystem.com. Tizimlash faqat tor bekiti orqali bo'ladi. Telefon nomeringizni yozgandan keyin iltimosingizni topshirib olganlik haqida qisqa uchur keladi. Biz to'g'riliq xabarlarni yana Facebook va Instagram tor betlarimizdan ko'ra olasiz.